Assalomu alaykum, kanalimizni hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. Izohlarda Frank-Starling qonuni to'g'risida video olishimizni so'rashgan ekan. Bugun aynan shu mavzuda video oldik. Ushbu videoga like bosishni, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda videoni do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Demak, Frank-Starling qonuni. Ushbu qonunni ikki so'z bilan ta'riflash mumkin. Ya'ni mushak devori diastola vaqtida qancha cho'zilsa, shuncha kuchli qisqaradi va arteriyalarga shuncha ko'p qon chiqadi. Buni xuddi rezinkani yoki rogatkani tortishga o'xshatsa bo'ladi. Ya'ni rogatka qancha kuchli cho'zilsa, tosh yoki Angry Birds'dagi Red shuncha uzoq qochadi. Yoki rezinka qancha kuchli tortilsa, u shuncha kuchli qisqaradi va qo'lga qattiq tegadi. Endi keling, ushbu jarayonni fiziologik asoslarini hamda mexanizmini ko'rib chiqsak. Demak, mana bu yurak. Yurak kardiomiotsitlardan, ya'ni yurak hujayralaridan iboratdir. Agarda kardiomiotsitni kattalashtirib qarasak, ularni tolalar to'plami, ya'ni miofibrillalardan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Miofibrillalar esa o'z navbatida sarkomerlar yig'indisidan iborat. Sarkomer bu mushak hujayrasining morf va funksional birligi hisoblanadi hamda sarkomerni ikki chetida Z chiziqlar joylashgan bo'ladi. Mushakdagi aktin oqsili to'g'ridan-to'g'ri ushbu Z diskka yopishgandir. Bundan tashqari bu yerda markazda miyazin oqsili bor va u ham Z diskka titin oqsili orqali yopishgan. Mushakni qisqarishida ikkita Z disk o'zaro bir-biriga yaqinlashadi. Z disklarni bir-biriga yaqinlashuvini miyazin oqsili ta'minlab beradi. Ya'ni u aktinni faol markazi bilan bog'lanadi va uni tortadi. Buni siz xuddi eshkak eshish yoki arqon tortish jarayoniga o'xshatsangiz bo'ladi. Bunda arqon tortuvchilar arqondagi faol markazlarni ushlashadi va sinxron tarzda tortishadi. Yoki eshkak eshayotganda ushbu eshkaklar suvga botiriladi va eshkakni tortish hisobiga qayiq harakatga keladi. Endi mavzuimizga qaytadigan bo'lsak, mushakning qisqarish kuchi aynan mana shu miyazin boshchalarini qanchalik ko'p aktin bilan bog'langanligiga bog'liqdir. Bu esa aktinni qanchalik miyazinni ustini qoplanishiga bog'liq, ya'ni miyazin boshchalari aktinni faol markazga yopishishiga bog'liq bo'ladi. Diastola vaqtida yurak mushak hujayrasini, ya'ni hali qon tushmagan mushak devoridagi sarkomerni ko'rsak, bu yerda bir aktin ipchasi ikkinchini ustida turgan bo'ladi va shu sababli miyazin boshchasini ikkinchi aktin ipchasi bilan bog'lanish uchun to'sqinlik beradi. Qorinchalarni qonga to'lib borishi bilan birga mushak tolasi cho'ziladi va natijada aktinning faol markazi endi ochiladi va miyazin bilan ko'p bog'lanadi va natijada shuncha ko'p mushak hujayrasi qisqaradi. Lekin bu qonun faqat ma'lum bir nuqtagacha, ya'ni maksimal nuqtaga yetgungacha ishlaydi. Chunki agarda sarkomerni juda ko'p cho'zib yuboradigan bo'lsak, u yerda aktin va miyazin o'rtasidagi bog' yana kamayadi. Ya'ni aktin miyazin boshchalarini ta'sir chegarasidan chiqib ketadi. Shunday qilib yana o'sha gap, ya'ni mushak tolasi qancha ko'p cho'zilsa, ya'ni qorinchalarga qancha ko'p qon tushsa, ular shunchalik ko'p qisqaradi va buni olimlar ushbu qonunni ilk bor aniqlagan insonlarning nomiga, ya'ni Frank-Starling qonuni deb atashgan. Agarda video sizga maqul bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosishni, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda izohlarda savollaringizni qoldirishni unutmang. Ko'rishguncha xayr.